Bu ko'ylagimizni sifati ham, narxi ham sizlarni aniq lol qoldiradi. Original Belladonna ko'ylaklarimizdan Era Fashion Optum do'konimizga juda ham katta assortiment olib kelib qo'yganmiz. Qizlarjonlar, yeng qismini qaranglar, juda ham chiroyli qilib ishlangan, shunaqangi кружева lari bo'ladi va yengida rezinkalar bo'ladi. Umuman qisib tashlamaydi. Ikkita chetida shunaqangi cho'ntaklari ham bor. Oldi qismi Swarovski toshlar bilan bezatib qo'yganmiz. Yana кружева lari ham bor, tumachalari ham щётка cha ham yechiladi. Pastki qismlari qo'sha bo'ladi, qizlarjonlar, rosa ham chiroyli bo'lib turadi ustinglarda. O'zim kiyib olganim shunaqangi yashil расцветка sida olib kelib qo'yganmiz. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, shunaqangi sariq gulli расцветка si bor. Orqamda bu yoqda розовый gulli расцветка lari ham rosa ham нежный bo'lib turadi ustinglarda. И yana shunaqangi расцветка larni olib kelib qo'yganmiz. Ko'ylaklarga qaysi biri yoqsa, o'shani do'konimizga kelib bemalol оптом narxlarida olib ketsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 36 dan 52 gacha turk razmerida olib ketsanglar bo'ladi. 6 qo'shsanglar, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Narxi atigi 350 ming so'mdan, qizlarjonlar. Bunaqa narx faqatgina bizani do'konimizda bor. Era Fashion Optoviy do'konimizda hammanglarni kutib qolamiz. Ha, aytgancha, qizlarjonlar, do'konimizga kelolmay qolsanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.